Endi analitika qismiga o'tadigan bo'lsak, analitika qismi juda ham qiziqarli. Bu yerda polni оборотni ko'rib turish mumkin, ya'ni kunlik, kechagi, 7 kunlik, 30 kunlik, shu oylik masalan, keyingi oy, o'tgan oy, ya'ni shu oydan oldingi oy va shu yilgi hisobda masalan barcha pullarni оборотini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda test raqam kiritib qo'yilgan, shuning uchun hozir bitta bir turibdi. Mana necha pul tushganligini ko'rishimiz mumkin va nechta zapis bo'lganligini ko'rishimiz mumkin, nechta yangi mijoz bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Va masalan o'rtacha chek, ya'ni bitta mijoz bizga necha pulga tushyapti, sredin chek ko'rib turishimiz mumkin. Va mana bu yerda bo'lim bor, ya'ni mutaxassislar bo'limiga kiradigan bo'lsak, har bitta mutaxassis nechta mijoz qabul qilgan, nechtasini yakunlagan, uni nechta mijozi kelmagan, nechtasi masalan admin qilgan, ya'ni uchrashuvni va qancha pul tushirgan. Mana bularni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni reytingga o'zi baholanib boradi. Hozir bu yerda minus turibdi, chunki baholash uchun bu yerda raqamlar yetishmayapti bizda. Va necha foiz kishi kelmayapti. Bu yerda foizni ko'rsatib beradi. Va har bitta master, doktor negizida pullarni ko'rsatib turadi. Va bu ham oylik, kunlik hisobda ketadi. Endi ortga qaytadigan bo'lsak, ya'ni endi xizmatlar negizida ko'rishimiz mumkin. Ya'ni urologga qancha odam kelyapti, plomba qo'yishga, kunlik ijaraga, ya'ni xizmatlar bir nechta bo'lishi mumkin. Ya'ni bitta doktor degani o'zida bir nechta xizmat bo'lishi mumkin va o'sha bir nechta xizmatlar negizida qancha foyda kelyapti va qancha foyda tushum bo'lyapti, shuni ko'rishimiz mumkin. Umumiy va yakunlangan hisobda. Va bu yerda mana eng top 5 ko'rsatilgan, eng top 5 ko'rsatilayotgan eng top 5 xizmat ko'rsatilayotgan xizmatlarimizni ko'rishimiz mumkin va eng ko'p pul tushirayotganlarni ko'rishimiz mumkin. Ortga qaytamiz. Resurslar negizida ko'rishimiz mumkin, ya'ni bizda nechta VIP kabinetimiz bor va u necha marta masalan bron bo'lyapti. Ya'ni deylik, bizda klinika bo'ladigan bo'lsa, uni koykasi bo'ladigan bo'lsa, koykada necha kishi yotyapti va qancha pul tushiryapti bu yer, buni ko'rsak bo'ladi. Xo'p, endi mijozlar negizida ko'rishimiz mumkin. Nechta yangi mijoz kelgan shu hafta yoki shu oy, nechta masalan qayta kelyapti mijozimiz, o'zi nechta kishi, ya'ni mana bu dashborddagi linkdan necha kishi foydalanib o'zini o'zi bron qilyapti mijozlarni, shuni ko'rishimiz mumkin bu yerda. Samozapis degani o'zi yozilib kelgan mijozlarimiz nechta, mana ko'rsak bo'ladi foizlarda. Dashbordda statistikada ko'rishimiz mumkin. Va mana oxirgi top 10 mijozimiz nechta va kimlar? Ya'ni top 10 ta kirgan mijozlarimiz bular puli bo'yicha va kelgan viziti bo'yicha o'lchanadi. Endi qancha material rasxod qilyapmiz, qancha material masalan ishlatilyapti, qancha qolgan, qanchasidan qancha qolgan, hammasini ko'rishimiz mumkin bu yerda. Ya'ni skladni boshqarishimiz mumkin va har kuni qancha pul tushyapti, mana ko'rib borishimiz mumkin.